Odamzod umri davomida 50 ming 60 ming dollar pul topishi mumkin. Lekin million dollarlik kompaniyalar komanda bilan ish bitkazadi. Assalomu alaykum ahli YouTube, sizlar bilan men Oybek Qosimov. Hozir Toshkentdaman. Soat 12 bo'ldi, to'g'risi. Kechasi 12 bo'ldi. Bir soatdan keyin Dubayga uchib ketyapman. Shu borada 2 soatcha vaqtim bor edi. Shu vaqtimni shogirdlarim, Toshkentdagi shogirdlarim komandasini olib keldim. Bular juda ko'p odam so'ragandi. Saidmurod Davlatni o'zbekcha videosi bormi, o'zbekcha nimalari bormi? Mana shu bolalar Saidmurod Davlat komandasida hozir o'zbekcha videolarni pivot qilishyapti. Ofisini bitta ko'rsataman, keyin diskda qatdan sotib olishdi. Eng zo'r disklarni mana shu yerdan sotib olsam ham bo'ladi. Saidmurod Davlatovda o'zbekcha treninglarini, o'zbek tilidagi videolari. Ketdik. Do'stlar, mana ofis. Zohidjon, kim ko'rganmi, ko'rmaganmi Samarqanddan? Zohidjon ham o'sha o'zimizning o'quvchilardan. Hozir intervyu olamiz Zohidjondan. Mana shu komandada mana bu yerda bolalar montajini qilishyapti, o'sha qaysidir videolarni, montaj nimalarini. Mana Timurbek, Telegram kanali Timurbek yurgizadi, OK biznes kanali ham mana Timurbek yurgizadi. Kitoblar, mana qaranglar, 5 ta ham 12 bo'ldi. Hozir 10 minutdan keyin chiqib ketaman. Davlat kitoblari. Mana bu yerda. Mana bu yerda mana. Boshqa bo'lmaydi-man degan. Bizni tanimadim. Assalomu alaykum. Mana Murodjon, hamma taniydi, Ibrohim Rahmatullayev tibbi hofizda olib chiqqan bola. Hozirgi kunda davlatni komandasida. Mana do'stlar, mana shu ovozni shu bola beradi. Mana davlat nimalari. Mana tayyor disk kirgan Murodjon. Уже перевод qilingan mana. Mana ochib bering. Bu 2020-yil hamma kredit holatidan chiqdi, o'shaning uchun aktual tema tanlaganmiz. Krizisni qanday qilib yangi imkoniyatga aylantirish. Bu yerda qanaqasiga kuchli jamoa tuzish, krizis holatida qanaqa qilib krizis soqol yo'q holatdan soqolli holatga chiqishda endi. Shunaqa. Mana o'zbek tilida polni mana akamiz mana perevodni akamiz qilyapti. Davlat o'zbekcha varianti. Bitta bunday ko'rsatinchi, bitta bittasini. Ikkita jumla tarjima. Tayyorlab qo'yganlar qolyapti sizga. Nega? Negaki men qilayotgan ishimga juda ham qattiq ishonganman. Endi diqqat qiling. Biznesingiz sizdan unga vaqt ajratishingizni so'raydi. Unga vaqt ajrating va u sizni boqadi. Bu qaysi trening bu endi? Bu CTO marketing bo'yicha. Tarmoqli marketing ustalariga bu. Xo'p, do'stlar, mana shu disk kerak bo'lsa, mana shu ekranda chiqayotgan nomerga murojaat qilsalaring. Mana shu nima? YouTube kanalim ochdilaringmi? YouTube da kanali bor, TikTokni yurgizamiz. YouTube, TikToklarda hammasini opisaniga yozib qo'yaman. Hozir ekranda ham chiqadi bular. O'zbekcha qatta ko'rsa, o'sha hammasi bizning mehnatimiz xudo xohlasa. Bo'lni, o'zbekchasi. Mana shu bolalar. Murodjon birinchi kursda o'qigansiz. Hozir birinchi kursni o'qigan Murodjon Farg'onadagi bolalar, Vodiydagi bolalarda blogerlar komandasida ham bor. Vodiyga borib turishadi, yig'ib turishadi. Shu boshqa blogerlar bilan ham. Hozirgi kunda Muhammadalidan o'qiyapsiz. Muhammadali Eshonqulov to'qimiz biznes kvadratda. Hozir mana biznes kvadratda Muhammadali Eshonqulov o'qishyapti. Plus davlatda polni mana shu komandasini olishgan. Davlat ularga bergan mana nimani? Samoda. Davlat kitoblarni o'zbek tiliga tarjima qilamiz. Ha, kitoblarni ham tuma. Doholasi yaqinda kitoblari ham polni o'zbek tiliga tarjima bo'ladi. Hozir mana bu Davgini boshlaganmiz. Qarz kitobini. Uje bosmaxonaga ketdi. Tez orada. Bosmaxonaga ketdi. O'zbekchasi chiqadi tez orada uje. Bo'ldi. Zohidjon. Tanjoni sog' bo'lsin. Endi to'g'risini aytsam, Zohidjon bilan Samarqandda ko'rishgandik. Shu birinchi kurslarimizda o'qib chiqqan, undan keyin hozir nima qilyapsiz? Ayting, haliginda hammasi zo'r narsalar aytib berdingiz. Hozir Muhammadali Eshonqulovda biznes kvadratda o'qiyapmiz. Bundan oldin Ixtiyor Do'smetov qadam-qadam kursi. Bundan oldin Saidmurod Davlatov Qoradaja asti. Birinchi sizdan boshlaganmizda. Zo'r. Shundan boshlab ketyapti hozir. O'qish bo'lib qoldi. Xo'p, menga haligina bitta yoqqan gapingiz bor, maqsadlarda yozganda. O'shalar haqida gapirib bering. Birinchi maqsad qo'yishdi. Sizdan o'rgangan bo'lsam, o'sha paytda maqsadlarimiz juda ham kichkina bo'lgan ekan. Hozir maqsadlarimizni endi ulug' qo'ydik. Lekin hozir men daftarchamni ko'rsak,
o'sha maqsadlarga erishilganda 80% erishilgan. Bitta ikkitasi YouTube kursidagi natija yo'q, lekin uni ham xudo xolisa erishtirib qo'yamiz. YouTube ochmagansiz, lekin qolgan YouTube ochilgan. Ha, auditoriya yo'q, tanda faqat. Lekin qolgan hammasi 80% bo'lgan maqsadlar hozir erishilgan. Maqsad qo'yish kerak ekan, qo'rqmash kerak ekan. Maqsadlarni bo'lib-bo'lib olish kerak ekan. 100 yillik, 10 yillik, 5 yillik, 3 yillik, 2 yillik, 1 yillik, 6 oylik, 3 oylik, 1 oylik, 1 haftalik. Hammasiga erishish oson bo'lar ekan. Zo'r. Fieldda ustozlarimiz aytgan, field katta, lekin uni bo'laklarga bo'lsang bemalol iste'mol qilasan degan. Hammangizga omad. Bu Farhod akam Samarqanddan. Hozir birgalikda samoni shu Toshkent samo, Vodiy samo polni yurgizamiz. Saidmurod Davlatovni treninglari, kitoblari, disklari nima Davlatovga aloqador nima bo'lsa, mana bizga bemalol murojaat qilsa, yordam beramiz qo'ldan kelgancha. Yo'q, Toshkent samoni yangi rahbar. Harobiy. Zo'r. Mana shu komanda. Mana shu Toshkentdagi kichkinagina komanda. Hozir davlat ishlarini qilishyapti. Timur bu orada mana sochun Okay Business Group kanalimiz bor. O'sha yerda bilimlarimni bo'lib bo'lishganman. O'sha yerda ham chiroyli qilib Timur Okay Business Group degan pastga yozib qo'yaman. Kim YouTube'da ko'rmagan bo'lsa, kimdir bu video Okay Business Group'ga ham, keyin nimaga ham qo'yiladi? YouTube'da o'zim kanalimga ham qo'yiladi. Mana shu Timur yurgizadi. Murodjon bilan ko'rib turamiz. Zohirjon bilan to'g'risini aytsam, yana bitta insight qancha bo'ladi ko'rishgan, ko'rishmaganingizga? Bir yil bo'ldi. Bir yil bo'ldi da. Bir yil bo'ldi. Yo'q, 1.5 yil bo'ldi chunki karantin paytida ko'rishmadim. Karantin oldimi? Yana bir insight. Katta bizneslar kichkina garajdan paydo bo'ladi. Bizlar kichkina garajchamiz. Kontrolerimiz yo'q hali. Kontroler bo'lmasa bitta ventilyator bilan 10 kishi ishlayapmiz. Lekin eng qizig'i bor, mana Zohirjon endi shetda edi Samarqandda, Murodjon Rossiyada edi. Hali ko'p gapiraman, 200 dollarga ishlab yurgan bo'lar, ashu Murodjon bo'ladi mana. Rossiyada 200 dollarga ishlab bo'lib, keyin O'zbekistonga kelib, hozir O'zbekistonda Rossiyada ko'p pul topayotgan bo'lsa kerak menimcha. Shu komandani sizni mana, keyin Timurbek ham Rossiyada o'qib yurgan, hozir uni shetda nima qilib, shetda o'zimizda targeting o'qiyapti, xudo xolisa. Keyin boshqa shu birla kvadratni ish qilib birla yurishibdi hammasi. Bizlarning komanda shu har doim bitta, bizni kursdagilar bir Moskvada alohida jamoamiz bor, mana Vodiyda bor, Toshkent bor, Samarqand bor, dorisikin Buxoroda ham shakllantiramiz. Buxoroda ham bolalar bor, ularni ham shakllantiryapmiz. Ish qilib o'qinglar, bizni o'qiysizlarmi, boshqa ko'rdim, o'qinglar, rivojlaninglar. Shu sog' bo'linglar. Kim Oybek Qosimov kursda o'qimoqchi bo'lsa, pastga nomerga murojaat qilasizlar. Sog' bo'linglar.